Mümkün mü bey? Gel, korkun cevap kaytardı o sal. Gel otur. Kniyaz onun ruparastaki kresloge çöktü. Yoklagan edingiz? Ha, yokladım. Kıladigan başka işim bulmagandan keyin, kolmagandan keyin, yoklamay nima qilardim? Zaharxanda kıldı o sal. Kanımın gerçi, seni çakırışımdan maksat nima deb oylaysan? Bemalol ayta ver. Kniyaz xotirjam cevap kaytardı. Har holda, şu vaqtda shaxmat shashka o'ynaganini chaqirmagandirsiz? Ha, o'lma. Aynan o'yin uchun chaqirganim rost. Ammo bu o'yin haqiqatdan ham shaxmat shashka emas. Bu o'yin oxirgi o'yin bo'ladi. Albatta kim uchundir? Kim uchundir demang, bey. Har narsaning o'zini ismi bilan atagan yaxshi. Shu sabab behijolat bars uchun deyavering. Ha, aynan uning uchun. Yetar shuncha yashagani. O'zi yer yuzida ahvoli shundoq ham soat sayin ko'payib bormoqda. Bu esa o'z navbatida tabiiy resurslar yetishmovchiligiga olib kelmoqda. Sen u mening bo'lsa, kelajak avlodga xolis yordamimiz shu resurslarni asrab-avaylab yetkazishdan iborat. Buning uchun esa kimlarningdir hayotiga nuqta qo'ymaslikdan boshqa ilojimiz yo'q. Alabbay Kniyaz kulimsiradi. Gapni ham qalpoq qilib qo'yasiz-da, bey. Bundan chiqdi, barcha sa'y harakatlar kelajak avlodning manfaatlarini o'ylayotganimiz uchun deng. Voy bu, unaqa bo'ladigan bo'lsa, vabshe ko'p rahmatning tagida qolib ketar ekanmiz-da. Qoyil, shundoq olamshumul loyihada ishtirok etayotganimdan benihoya xursandman lekin. Gap-gap bilan u ammo amaliy ishga o'tadigan vaqtimiz keldi, Kniyaz. Bu degani, Barsning hayot kitobiga so'nggi nuqtani qo'yish fursati yetdi degani, to'g'rimi? Kniyaz chaqqonlik qilib o'salning og'zidan so'zini ilib oldi. Bu borada ba'zi rejalarim bor. Vey, bo'yatdan beri qayerda edinga? Ana shundan kelish kerak edi. Qulog'im senda so'yla jigarim. O'sal o'shagancha Kniyazning og'ziga maqtal bo'lib tikildi. Aslida eng yaxshi va behit usul zaharlash edi. Ammo men va million karra afsuski bu rejamiz kun ko'rmasdan jon berdi. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, endi bu usulni qo'llab bo'lmaydi. Endi menda shugina taklif qoldi. Ya'ni Barsni u dunyoga jo'natishning birdan-bir ishonchli yo'li bu yo'l transport hodisasiga uchratish. Ko'rib turibsiz, bunday halokat oqibatida kuniga qanchadan qancha insonlar hayot bilan xayrlashmoqda. Siz bilan biz esa shuni sahna ko'rinishida ishonarli ijro qilib beramiz. Faqat bu ishda pichagina sabr kerak. Siz tarafdan nima uchun degan savol tug'ilishi tabiiy albatta. Birinchidan, ish puxta amalga oshishi uchun reja ham pishiqqina tuzilishi kerak. Ikkinchidan, bu ishni shaharda amalga oshirib bo'lmaydi. Sababi bilasiz, bu yerda tezlik chegaralangan. Bu esa o'z-o'zidan qo'limizni bog'laydi. Ya'ni ishimizning natijasi qoniqarsiz bo'lib chiqishi mumkin. Orada yutqazgan va kuyib qolgan yana o'zimiz bo'lamiz. Uchinchidan, bu ishda bizga bir yordamchi qo'l kerak. U ham bo'lsa, Barsning yigitlari ichidan bo'lishi kerak. Sizni suyuntirib aytishim kerakki, shunday yigit allaqachon topilgan. Faqatgina hozir reysda. U biz tarafga o'tib, mollarni egalariga qoyil maqom qilib yetkazib berayotgan yuveler. Shu gapni bir uchini chiqarganimda, gap yo'q, okaxon, siz aytasiz-u men yo'q dermidim. Uyga yetib olay, o'sha kunidan o'q xizmatingizdaman dedi. Yuveler 3 kunlarda kelib qoladi. Xo'sh, 4-dan Bars hozir shahardan tashqarida yangi qurilish boshlagan. Bir tadbirkor do'stiga ko'p tarmoqli ishlab chiqarish kombinati qurib beryapti. U haftaning seshanba va shanba kunlari o'sha joyga chiqib, olib borilayotgan ishlardan xabar olib kelayotgan ekan. Bundan kelib chiqadiki, barcha tozalov ishlarimizni shu kunlarning biriga rejalashtirishimiz kerak. Yuvilerni qaytishi va ayrim narsalarga ulgurishini hisobga oladigan bo'lsak, kelayotgan shanba ayni ko'ngildagidek kun bo'lar ekan. Nima dedingiz? Kayf,
Shu kallanga qoyilmanda seni. Faqat 5. Bravo. Qiyqirgancha dedi Usal. Ishning hamma tarafini bir ipga tizib qo'yibsan-ku. Chaynab og'izga solib bo'libsan. Yutishgina qolibdi xolos. Faqat bitta narsa. Bars qanday qilib falokatga uchraydi? O'sha yuvelir uni asfalosofilinga jo'natadimi? Buni ko'ramiz. Balki mashinasidagi ba'zi nosozliklar tufayli bo'lar bu ish. Balki ikkinchi balki qanaqa balki. Usalning toqati toq bo'lib so'radi. Bilasizmi bey? Bars yangi qurayotgan kompleksga ikkita baland qiyali ko'prik orqali o'tib boriladi. Kim bilsin, shularning birida tormozi ishlamayotgan katta man yuk mashinasi orqasiga yurib ketib, yo'l harakat hodisasini keltirib chiqarar. Tasodiflarga to'lagu bu dunyo. Nima dedingiz? Knyaz ayyorona ko'z qisdi. Nima derdim? Tilinga shakar, tilinga. Menga mana shu ikkinchi variant ma'qul. Shunisi ko'proq effektli va ishonchliroq ko'rinyapti. Usol barmoqlari bilan stolni chertarkan, Knyazga dil yordi. Ammo shanbagacha chidashimni o'ylasam, ish qilib portillab yorilib ketmasam bo'lgani. Knyaz kulib yubordi. Nimaga yorilarkansiz bey? Shirilgan pufakmadingiz yorilsangiz. Ozroq sabr. Aytishadi-ku, eng shirin meva sabrning mevasi deb. 40ga chidadingiz. 41ga ham chidaysiz-da endi. Knyaz Usalning huzuridan chiqqanida boyagina bulut qoplab turgan osmonning avzoyi ochilgan. Yulduzlar unga ko'z qisayotgandek, kim uzarga yalt-yalt yonar edilar. Demak, xotima yaqin. Barchasi shanbada tugallanishi shart. O'yladi Knyaz. Ungacha ulgurishim kerak bo'lgan ishlar juda ko'p. Juda. Afroza va Bars professor Narimovning qabuliga oy oralatib qatnab turishar edi. Professor Afroza yaqin bir yil ichida nazoratda bo'lib turishi kerakligini aytar. O'zi esa o'shanda zaharlanishdan olgan jarohatlari butkul tuzalib ketgandek ko'rinsa-da, asoratlari kutilmaganda bo'y ko'rsatib qolishidan xavotir olar edi. Ammo keyingi kunlarda Afrozaning o'z-o'zidan mazasi qochdi. Kech kirdi deguncha xuddi ataydan qilgandek istmas ko'tariladi. Dastlab muzdek sharbat ichib qo'yib, tomog'i yallig'langan degan tashxis bilan dori-darmon qilishdi. Ammo nima uchundir istmasi tushib uyquga ketadi-yu, tong otmasidan yana baland istima ichida uyg'onadi. Shifokor maslahati bilan orada ancha-muncha tomchili ukollar ham oldi. Sal beri qaraydi-yu, kech kirdi deguncha yana dag'-dag' qaltirashini boshlaydi. Qizarib, bo'zarib, ko'zlari bejo bo'lib qoladi. Bars Afrozani istimasi yo'q vaqtida yaxshilab tekshirtirish uchun yonlaridagi poliklinikaga olib chiqdi. Eshigiga oliy toifali shifokor deb yozib qo'yilgan yoqimtoygina doktor Hafiza opa ham Afrozani tekshirib yelka qisdi. Tomog'i toza, o'pkasi toza. Shuncha ukol olibdi. Bu istima nimadan kelib chiqayotganiga hayronman. Keling, yaxshi to'g'ri xulosa chiqarish uchun bir qator tahlillarni topshirsangiz, men hozir sizlarga tahlil uchun yo'llanma yozib beraman. Ertasiga Afrozaning tahlillarini olgach, Bars o'ylanib qoldi. Shu natijalarni birinchi bo'lib professorga ko'rsatsam-chi? Har holda u kishi Afrozaning kasalligi bilan juda yaxshi tanish. Balki tanasidagi bu o'zgarishlar professor ta'kidlaganidek, o'shanda olgan jarohati tufayli yuzaga kelgan asoratlardir. Bars ko'p o'ylanib o'tirmay, Narimovga qo'ng'iroq qildi. Narimov Barsning mulohazalarini eshitib ko'rib, ko'p ezmalanmadi. Kelinimiz va sizni tahlil natijalari bilan tushdan keyin kutaman. Marhamat aya 2-3 kundan buyon aloq-chaloq tush ko'rardi. Shuda rahmatli kelini Nilufar aya tarafga qarab har safar qizalog'im, Afrozam xuddi menga o'xshaydi deya bir joyda tura olmay, o'q yegan kabutardek nuqul pitir-pitir qilar emish. Aya axir chiday olmadi. Afrozaning telefon orqali "Yaxshiman buvijon" deganiga ham ishonmay,
kech bo'lishiga qaramasdan yo'lga tushib, poytaxtga yetib keldi. Ayaning yuragi bir narsalarni sezgancha bor ekan. Barsning uyida uni bir dunyolarga arzigulik yangilik kutib turar edi.